Bizani shu paytgacha maktablarga realni investitsiya kiritilmagandi. Mana oxirgi 2 yilda maktabga bo'layotgan investitsiya o'zgardi. Ungacha asosan shu kollej, o'sha litseylarga bo'lgan investitsiya bo'lgan. Endi tan olishimiz kerak, ahvolimizni javobni so'ramiz. Umuman mana bu yildan o'sha kambag'alchilikka qarshi kurashadigan masala ham ko'rib, aholimiz ham, iqtisodiyotimiz ham ahvoli javobnaqa bir maqtanadigan ahvolda emasmiz. Tan olishimiz kerak, uni bekitadigan joyi yo'q. Endi bu ko'p ko'rsatiladigan masalalar bor-ku, asosan filiallar. Mana o'sha Chiroqchida ham, boshqa joyda ham filiallar. Filial degani nima? O'sha yerga aholi ko'chib borgan. Ko'chib borganda o'zi ko'pchilik aholini o'zi kadastri ham yo'q. O'sha yerda nomiga maktab ochish uchun baribir qaysidir bitta paxsadan qilingan, boshqa o'zligi hasar yo'li bilan qurgan binoni maktab filial qilib ochib qo'yiladi. Asosiy maktab chunki uzoq. Transport yo'q qishloqlarda, uzoq tog'li hududlarda. Shuning uchun ham bu ahvoli ko'pincha shunaqa jabr qo'rqinchli ahvolda bo'ladi, chunki paxsadan qo'l ichida qilingan narsalarda. U kapitalni o'sha davlat dasturi bilan qurilgan maktab emas. O'sha SSR davrida ham qurilmagan, bu yerda ham qurilmagan. Endi unga obyektiv sabablari ham ko'p. Chunki oddiy mana SSR tarqagandan keyin bunda solishtirsangiz, shu paytgacha eng ko'p aholi o'sgan davlat O'zbekiston. 16 millionga oshganmiz 90-yil yilga nisbatan solishtirsangiz. Bizdan keyingisi Tojikiston 4 millionga oshgan. Rossiyada aholi kamaygan. Men nimaga undayotganim? SSR paytida qurilgan o'sha ijtimoiy infrastruktura bor, o'sha maktablar, bog'chalar, poliklinikalar o'sha Rossiyaga, Ukrainaga o'sha paytning o'zi yetarli ham bo'lishi mumkin hatto. Bizda 16 million aholi oshganiga asosan yoshlarda. Ko'proq maktab qurishimiz kerak, ko'proq poliklinika boshqa qurishimiz kerak. Unga shuncha yil qilinmagan ishni 2 yilda qilib bo'lmaydi. Shuning uchun u narsani olish kerak. Mana hozir bizda 1170 tami filial bor ekan. Lekin bu hamma o'sha 1170 ta filial agar qarasangiz, hamma o'quvchimiz ham bariga 1% o'qiydi. Kichkinada yo'q, kichkina mana bittagina xona. Bitta xonada 1-sinf sınıf ham, 2-sinf sınıf ham, 3-sinf sınıf ham o'qiydi. Borsiz, qiziq-qiziq holatlar. Ikkinchidan o'sha 1170 ta desa, uni taxminan bir 300 tachasi shu qo'l bola qurilgan. Masalan, remont qilinmagan, boshqa qilinmaganda aholi o'zi qurib olgan. Yo'q, bu yoqqa kelgin, men maktabga kelgin deydigan bo'lsa, bir xil joyda joy uzoq. Bir xil joylarda o'sha butti qishloqdagi odam u qishloqqa bormayman deydi. Unaqa holatlar ham bor. Va shu bilan endi ko'pchiligini olib qaraydigan bo'lsangiz, o'sha qishloqda o'zi hech narsa anaqa aholi ham o'zi kadastrsiz ko'chib olgan joylari ham tiqilyapti. Ya'ni bu bo'yicha kompleksni yondashish kerakdi. Chunki o'sha qishloqda o'zi bunda borib qarasangiz, suv ham yo'q, yo'l ham yo'qdi. Yaxshi bizning maktabimizda bor ekan, yaxshi blogerlarimiz bor, faqat maktab ko'rsatishadi. Shunga ham rahmat. Birinchidan bu bo'yicha mana kompleks game plan asosida rivojlantirish bo'yicha vazifa qo'yilgan. Ya'ni biron-bir hududlar rivojlanadigan bo'lsa, uni game plani bo'lishi kerak. Game plan asosida shu uylar qurilish kerak, o'sha yerda keyin ijtimoiy infrastruktura bo'lishi kerak. U o'z boshimcha xohlagan dalani o'rtasiga yo tog'ni o'rtasiga aholi ko'chib borib, u yerda yashaydigan bo'lsa, keyin shunaqa bog'chasi ham shunaqa bo'lib qoladi, maktab ham shunaqa bo'lib qoladi, boshqasi ham. Bu hammasi markazlashgan ravishda boradi. Endi bunaqa eski qolib ketgan filiallar bo'yicha prezidentimizdan vazifa qo'yilgan mahalliy hokimliklarga o'shani hammasini yo ta'mirlash, yo yopish, yopib asosiy maktabiga o'tkazib yuborish yoki to'laqonli, agar aholi o'sadigan bo'lsa to'laqonli o'sha yerda maktab qurish. Shuning uchun bu vaqti bilan qilinadi. Demak, bu narsani joyida qilib hal qilish kerak. Hokimiyatga vazifa qo'yilgan, prezident tomonidan o'shani hal qilish kerak bo'ldi.